Ha. Gazga pul qolmadi. Ha, man 3 kun oldin tashlagandim-ku 200 ming, darrov ketdimi? Limitidan o'tib ketgan. Limitdan o'tsa ikki barar hisoblaydi u. Mayli, qara, xotin. San bolalarni olib, onangdan bo'lgin. Ha, bir nima o'ylab topgin, yig'lagin, ko'z yosh qilgin, boshqasi bilan ushloldim degan bir bola o'ylab topgin, qishdan chiqishimiz kerak. Ishonalar, ishonalar. Yig'lab aytginda, haymi? Iloji yo'q, qishdan chiqishimiz kerak bo'la. Ha. Shu Navro'zlardan keyin borib olib kelaman sizlarni, haymi? Mandan xavotir olma, man bir bola qilib o'tadi, bir bola qilib o'taman qishdan. Ha.